ABS, lyuk, hammasi bor. Пробег ini qaranglar, 15 ming пробег atigi yurib turibdi. Родной holatda mashinamiz. Bizdan xarid qilsangizlar, чехол larni ham подарка etib beramiz. Sotuvda bor. Gerb лобовой largacha qo'yib bergan. Optra американка lar, 4 tana bo'sh balonlar, пробег holatda, tonirovka ruxsatnomalari hammasi bo'lgan avtomashinamiz. Motor, qani boshladik. Xudo xolasa, bugungi обзор imiz 2 dana Gentra. 2-3 kun burun обзор qildik, mashinalarni, Cobaltlarni, avtomatlarni обзор qilib berdik. Siz mendan Gentra so'radingizlar. Xudo xolasa, sizlar uchun bir emas, 2 dana Jonkani topib qo'ydim. Mashinalarimizni bir qator обзор ina keladigan bo'lsak, oqindan boshladik. Xudo xolasa, mashinamiz 2022-yil bo'ladi. Metani, ABS, lyuk, hammasi bor. Пробег ini qaranglar, 15 ming пробег atigi yurib turibdi. Родной holatda mashinamiz. Bizdan xarid qilsangizlar, чехол larni ham подарка etib beramiz. Mazasidan. Laykni bosib yuborib qo'ysa, yangi yangi mashinalarda niyatida bo'lganlar shu videoni yuborib qo'yinglar. Mashinamiz dimshikka bo'lib, mazza bo'lib turibdi. Do'stlar, endi sizlarga qora mashinamizga keladigan bo'lsak, o'sha eshikni ochib ber ekan. 23-yil kuzov ko'rib tursa, ideal holatda, tonirovka ruxsatnomalari hammasi bo'lgan avtomashinamiz sotuvda bor. Gerb лобовой largacha qo'yib bergan. Optra американка lar, 4 tana bo'sh balonlar, пробег i 40 ming qora цвет imiz. Mashina ne deydi? Чехол, полик hammasi bor. Bir so'm ruxsat etmasa, lyuklargacha bor. ABS eng sevimli. 50lar Black Piano bo'lgan. Eng qiziqi buni narxlarida. Narxi buni 160 million so'm pul. Oqiniki toza, mazza mashinamiz. Yangi mashina izlab yurganlar uchun. Oq цвет ini topish qiyin bilasizlar, пробег i oz Gentrani тем более. Bilasizlar, Gentra ishlab chiqarish to'xtatilgan mashinalardan bo'ladi. Qora цвет ina keladigan bo'lsak, qoramiz 170 million so'm pul, kelishman beramiz. Laykni bosib, izinda obuna bo'lish knopkalarini bosib qo'ysangizlar, zudlik bilan xudo xolasa 4 kilo avtosavdoda sotuvda bor. Variantlarimizga keladigan bo'lsak, ozroq yetar yetmasdan ham qarashamiz yoki kredit qilib beramiz. Yoki naqd pul bo'lsam darrov kelishilgan holda qilib beramiz. Laykni bosib, 12 YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar.